tasavvur qiling hovlingiz bor darvozaxonangiz bor lekin mashinangizni olib kira olmaysiz ichkariga nimaga deysizmi bu uyni ko'rib to'yxonami bu yoki hovlimi deb o'ylaysiz olti sotida olti xonali qilib qurilgan ajoyib bir noodatiy uyimizni ko'rsatib beramiz videoni oxirigacha ko'ringlar mana shunaqa chiroyli darvozaxonani qaranglar o'rtoqlar ko'ryapsizlarmi odatda bu yoqlarni shunaqa remont qilishmasdi Aboliy yopishtirilgan tagi to'liq toli pol qilingan to'y maraka bo'lib qolganda yig'im bo'lib qolganda qarindoshlar yig'ilib qolganda ham mana shu joyda sekingina o'tkazib yoar bo'lar ekan olti сотga qurilgan xonadonimiz orqa hovlisida kattagina зеленый zonalar daraxtlar ekilgan o'ng tomondagi binomizda beshta xonasi tashkil qilingan va buyoqdagi binolarimizda ham oshxona va mehmonxonalarimiz qilingan koridor bo'ylab yurganimizda qator xonalarimizga kiriladi kirganimizda o'ng tomonda pпrixoжка mebellarni ham ko'rishinglar mumkin va bu yoqda umumiy sanuzellarimiz qilingan uyimiz narxini eshitib umuman hayron qolasiz o'rtoqlar albatta videoni oxirigacha ko'ringlar video davomida aytib o'tamiz manzili o'rtoqlar yangi hayot tumani namunali loyiha ko'chasida joylashgan katta sergeli yo'liga besh minutlik yo'l demak koridor bo'ylab yurganimizda chap tomondagi birinchi xonani mehmonxona sifatida foydalansanglar ham bo'ladi hamma xonani konditsionerlari qo'yilgan remontga kirib yashashga tayyor holatda ro'paradan bitta xonamiz bor va ichkarida o'zini yotoqxonasiga ega ya'ni bir uy yani, bir dahliz deyiladi u yotoqxonadan balkonga chiqsa bo'ladi ya'ni hovlisiga chiqsa bo'ladi hurmatli mijozlar uyimiz planirovkasiga birdan beshgacha baho beringlar egalari tomonidan reklama qilyapmiz mana bu yoqda ham ko'ryapsizlar o'zini konditsionerlari qo'yilgan jalюzi pardalari gilamlari mebellar juda ko'p narsasi qilingan ekan koridor bo'ylab yurganimizda o'rtoqlar yotoqxonalarimizni ko'rishinglar mumkin bitta yotoqxonamizni o'zini ichida sanuzellari qilingan hurmatli mijozlar bu binomizda aytib o'tilganimdek beshta xonamiz bor mana bu yoqda ko'ryapsizlar hamma mebellari bor sharoitlarni ko'ryapsizlar e, ortiqcha mebel olib kel u yoq qil buyoq qil qilib o'tirmaysizlar xudo xohlasa shkaflari chiroyli mebellar ishlatilgan ekan navbatdagi xonani bo'lsa bolalar yotoqxonasi sifatida foydalansangiz bo'ladi mana ko'ryapsizlar buni ham o'zini ichida shkaflari jaluzi pardalari va radiatorlari qo'yilgan bu yoqda bo'lsa ota onalar yotoqxonasi qulaylik uchun o'zini ichida sanзеli televizorlari bu yoqda hamma mebellari bor ekan albatta yaxshi niyatda hovli olaman deb yurgan birodarlarimizga yaxshi variant kattagina hovlisi ham bor darvozaxonasini stili o'rtoqlar qaysi viloyatda ko'proq uchraydi kommentariyada o'sha yozib qoldiringlar o'zbekistonni qaysi viloyatida mana shunaqa darvozaxonani chiroyli qilib remontdan chiqarish stili ko'proq uchraydi albatta fikringlarni kommentariyada kutib qolamiz demak beshta xonasini ko'rsatib chiqdik ikkita sanuzerni ham ko'rdik endi hovlida ham санузерlarimiz bor uni ham ko'rsatib o'tamiz bitta mehmonxona va bitta oshxonalarimiz qoldi orqa hovliga o'tganimizda mana shunaqa katta bog' o'rtoqlar mana panjaralar bilan to'silgan bu yoqda giloslar har xil uh, daraxtlar ekilgan ekan uh, bu yoqda yurganimizda kladovka katelniy xonalarni ko'rishinglar mumkin hovlisiga gap bo'lishi mumkin emas uyni kislorod bilan ta'minlab uyga ajoyib bir tabiatni uh, berib turar ekan bu buyoq burchakdagi xona котelьный xona uni yuvinish xonasi sifatida foydalansanglar ham bo'ladi bu yoqda bo'lsa yana bitta hojatxonamiz joylashgan ekan ikki xil unitazlardan foydalanilgan holatda endi bo'lsa uyimizning oshxona qismiga o'tamiz oshxonamizda bir ajoyib narsani ko'rib qoldim e, prродуктаni ya'ni kartoshka piyoz saqlash uchun bu yoqda burchakda alohida xonasi qilingan ekan o'rtoqlar mana polkalar qilib qo'yilgan undan tashqari bu yoqda atrofini to'liq oshxona mebellar bilan o'ralgan gaz plitalarigacha qo'yilgan holatda mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan oshxona mebeli agar oshxona mebeli yoqmasa o'zinglar chiroyli bitta oshxona mebeli yasatib olsanglar bo'ladi bu yoqda mehmonxonamiz mana shunaqa yumshoq mebellar bilan jihozlangan televizorlari qo'yilgan va chiroyli klassik uslubdan tamirdan chiqarilgan yaxshi обойlar yopishtirilgan hurmatli mijozlar bu uyimizga bir yuz yetmish ming narx so'rilyapti gaz svet suv hammasi bor hujjatlarda muammo yo'q egalari tomonidan reklama qildik telefon qilib narxini kelishib olsangiz bo'ladi tapchanlarigacha bor ekan videomiz yoqqan bo'lsa like bosib yaqin do'stlarimizga yuborib qo'yinglar va uy bozor tv kanaliga obuna bo'linglar salomat bo'linglar azizlar